Vau, mana bu haqiqiy manzara. Bugun do'stlarim bilan mazza qilib dam olish uchun tog' yonbag'riga chiqdik. Hamma darrov ishga kirishib ketdi. Kimdir joy soldi, kimdir o't yoqdi. Sabzavotlar artildi, yuvildi. Men esa doimgidek taom tayyorlashni boshlab yubordim. Bugun do'stlarimga go'sht va kartoshkani noodatiy usulda tayyorlab bermoqchiman. Qizib turgan qozonga oldindan tuzli suvga solib qo'yilgan kartoshkalarni solib qizartirib qovurib olamiz. Keyin parrak qilib kesilgan go'shtlarimizni o'rta olovda yaxshilab 5-6 daqiqa qovurib, ziravorlarni solib, bir piyola suv quyib 40 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Bu vaqt orasida mazza qilib yoshlikni eslab ko'p to'y tepdik. Sizlar futbolda qaysi jamoaga muxlislik qilasizlar? Izohlarda yozib qoldiringlar. Go'shtlarimiz yetildi. Endi unga to'g'ralgan piyoz solib, yana 15 daqiqaga dimlab qo'yamiz. So'ngra qovurilgan kartoshkalarni, ketidan ko'k piyozni solib, yengil aralashtirib olamiz. Oxirida esa sariyog' solib, yana 5 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Dasturxonni tuzatdik va bizni eng sevimli bo'lgan 105 va 111 premium organik ko'k choylarni ham damlab oldik. Bu choy yengil va yumshoq ta'mi bilan ajralib turadi. Taomimizni laganga chiroyli qilib suzib oldik. Bay. Hidlari rosa ham ishtahani ochib yubordi. Bu tayyorlagan noodatiy ovqatimiz do'stlarimga birday yoqdi. Siz ham yaqinlaringizga albatta tayyorlab bering. Ko'k choy ham esdan chiqmasin. Chunki u qon bosimini me'yorlashtiradi, zararli moddalarni tozalaydi, ham chanqoqni zo'r bosadi. Taomni hazm bo'lishini ta'minlaydigan, bizani shu yoshimizda ham tetik yurishimizga sabab bo'ladigan shu ko'k choy deb o'ylayman. Bu videoni qadrdonlarga albatta jo'natib qo'yinglar. Diydori cho'zib olishmasin. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.